muaqaba degani nafsni yo'l qo'ygan xatolari uchun jazolash. Nafsini kuzatib turibdi, u yoqda bog'lab qo'ygan u. Ha, murobatada bog'lab qo'ygan, shartnoma tuzilgan. Qarasa, nafs hakkalab ketibdi-da, shartnomadan chiqib gunoh ishni qilib qo'yibdi. Endi gunoh ish qilgan bolasini odam tergab turib jazolaydi. Xodimini tergab turib jazolaydi. Xizmatchisini, savdogarini, tijoratchisini olib kelib jazolaydi. Zarar keltirsa to'latadi. Ha? Ma'naviy jihatdan bir nima bo'lsa kaltaklaydi, qamab qo'yadi, boshqa qiladi. Demak, nafsini ham shuna qilish kerak. Hisob kitob qilsin. Zarar keltiribdimi? Demak, zarariga jazosini olsin. Ana ulamolarimiz, mashoyixlarimiz aytadiki, mabodo nafs qorin shahvatiga ergashib harom narsani yeb qo'ygan bo'lsa, uni och qoldirib jazolash kerak. Mabodo nafs ko'zni zinosiga yurib, haromga nazar solib gunoh qilgan bo'lsa, ko'zini o'sha nazardan man qilib, qiynab jazolasin kerakki, ikkinchi qaramasin. Mana shunda qilib har bir gunoh uchun nafsni jazolab tursa, bir ikkidan keyin o'zi hadiksiraydan bo'lib qoladi. Yana jazoga yo'liqmasligi uchun gunohni qilmay qo'yaverish kerakligiga yurib qoladi.